Davrik, Davrik nima qilyapti? Davrik challenge qilyapti men bilan. Mang Davrik. Oling Davrik, nima qilyapsiz? Menga xalaqit beryapsiz, boring. O'tinlar meniki. Yo'qoling. Ey, itni bolasi. Itning bolasi it bo'lur, chayonning bolasi chayon bo'ladi. Uyga quruq qaytmasin erkak. Uchta qo'shiq bitta dag'ini. Uchtasi birda. Qotib. Oy! O'ldi ana it ham. It o'ldi bo'ldi, chat. O'lmabdi. Quvlayapti yana, quvlama, uzr, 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 qoch, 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 yetib olyapti. Maki! Voy, uzr, ko'rmay qoldim. Я не знаю никакого Давика. Кто ты, voy? Я Doston. Doston? Ö, Doston? Birinchi donatim strimga omad. Doston! Doston! Qochdim. Ye! Voy jin, sakrab yubordim men. Qaysi odamga ovoz, nima edi? Qaysi aktyorga ovoz berasiz? Ha, qo'lim nechisini aytaman. Hozir qo'lim nechisini aytaman hozir, Davrik.